Bu virüs laboratuvardan ihtiyatsızlık tüfeğiyle çıkıp gitti dediğiz. Ne için bu kadar virüs yaratıldı? Kim için yaratıldı? Birinciden demek saval açık. Bugün neçe biz bilmeyemiz ne bu yani. Hiç kim onu etelmeydi. Demek tahminler var. İki de hipotezi, katta hipotezi var. Birinci hipotezi bu virüs hayvanlardan adamlara geçken. Çünkü virüste 94% nükleotidleri hayvanlardan kiyen. Ama kurşapalak ki. Bu men 100% aytaman bu virüs kurşapalaktan kiyen. Kaçan kiyenliğini bilmeyemiz biz. Erta mı kiç mi bu narsa kiyen. Yine ikinci mesele ki bu şey 6% 4% sekvensi özgergen. 4%. 4% bu katta narsa bu. Çünkü 4% sekvensi hem de katta narsa. Şimdi bunu siz aytken de mümkün. Yani Xitay tamamen rekombinant virüs. Şimdi virüsün bayağı aytken ben nöldən virus qıb olmaydı. Onu hiç kaçan hiç kim qımagan. Bunu teoretik ki mümkün emas. Virüsü özgərtişiz mümkün. Virüsü ya biyoloji kural bu işe özgərtişiz mümkün. Ya mesela örgən işe özgərtişiz mümkün. Bunun kanun kaydaları var. Virüsü mesela siz virüsü özgərtilədiyinizde o ruhsat alışız gerek. Eğer şu bana şu bana şu yollar bilen men o virüsü özgərtiremem. O virüs eğer ziyan kitirmeyi diyen basa özgərtirirler. Lakin bunu mesela Xitay değilik mahfi laboratuvarda kıldı deylik. Bunga qarshi bir nechta nimalar bor. Agar Xitoy shuni qilgandaydi, bugungi Xitoydan ajratiladigan virus deltadan farq qilardi. Yo'q, orada delta virus bor o'sha yerda ham. Angliyada ham o'sha virus bor. Hamma alfa, beta, gamma va Yuhan viruslari o'sha Xitoydan tarqaldi va Xitoyga mana 2 oy burun Xitoyga yana bordi virus. Delta edi o'sha virus. Demak, bu Xitoy buni mana shu narsa aytayaptiki, Xitoy spetsialni visokopatogenli ya niska patogenli virus qilgan emas. Uni teoretik mümkün emas. Çünkü virüsde bu şunchalik o'zgaruvchan bunu siz bir narsaga ushlab tura olmaysiz. Bunu siz bugün qildingiz, ertaga tarqalib ketsa bir oydan keyin o'zgaradi bu. Shuning uchun Xitoy buni qildi degan narsani hatto Amerikaning razvedkasi ham aytmayapti buni. Ikkinchidan, virüsde nima uchun tarqalib ketdi? Qanday tarqalib ketib qoldi? İkinci hipotezi bu laboratuvardan çıkıp gitken buluş mümkün. Ya işte laboratuvarın satırını kasal bugün. Ya bu mesela laboratuvarını bir simptomunu kasal bu çıkıp gitken. Ya mesela bu işte materyaller var. Mesela virüsü kıladigen hücreler var, sirkalçır var. Bir laboratuvardan başka üniversiteye abargen vaktinizde buluş mümkün. Kullas bunu yolu köp. Bu hem açık kalı yaptı. Bunu hem bilme yaptı. Şimdi Xitoy bunu aytmayapti. Mesela birinci kasal bo'lgan odamlarda qaysi virüs bor edi. Şunu bunu bilish juda ham oson. Agar Xitoy bugün materiallarını bersa, o'sha qon materiallari yo bo'lmasa nima tikanlarini bersa, tishlarini virusning sekvensini qarab ko'rish mümkün. Keyin u virusni osonlik bilan aniqlash mümkün. Bu qaysi virusdi? Qayerdan keldi bu? Chunki mana bu hayvonlardan kelgan virus sekvenslari hammasi aniq. Bugün kunda biz bunu bilamiz. Hammasi databazalarda joylashtirilgan. Lekin Xitoy o'shani bermayapti. Demak, Xitoyda qandaydir problema bor. Lekin biz bilmaymiz nima bo'lganini. Yana bir aytmoqchiman, men o'zim lichni, men o'zim ishonmayman shu virusni biologik qurol bo'yicha ishlab chiqarganligiga. Xitoy o'z xalqini qanday vaksina bilan emladi? O'zbekistonda qilinadigan vaksina ham Xitoy o'zi emlayapti. Xitoyda o'nlab vaksina bor. Xitoyda nihoyatda ko'p vaksina hozir. Menimcha bir 5-6tasi ishlatilyapti o'zida. Xitoyda vaksinalari hammasi o'zida tekshirib ko'rildi. Keyin Amerikada ham tekshirildi. Yevropada ham tekshirildi. Hammasi emas, qaysi birlari o'zlarida ishlatilyapti o vaksinalar. Keyin Xitoy bu Yevropada chiqargan vaksinalarni ham ishlatdi. Vaksinatsiya bo'yicha Xitoy ochiq. Bir de bir nima yopiq narsa yo'q. Ular publikatsiyalar chiqaryapti. Vaksina bo'yicha katta problemani hech kim ko'rmayapti. O'zbekistonda Xitoydan keltirilgan vaksina ham ishlatilyapti. Xitoyda, O'zbekistonda, Pokistonda, Indoneziyada, yana bir qaysi mamlakatlarda. Lekin uchinchi fazasi chiqqan emas maqolasi hali ham. Shu narsa chiqqan emas. Nima uchun bilmayman. Endi Sharof aka, tushunarli, yaxshi. Endi qarang. Mana vaksina olganlarda grafikni chiroyli ko'rsatdingiz. Vaksinatsiya qilingan davlatlarda
ikkilamchi kasallanish juda past dedingiz. Bitta qiziq savol paydo bo'ladi-da. Nima uchun tabiiy kasallanish tufayli baribir immunni faktor ishlab chiqariladi-ku? Tabiiy kasal yuqtirib, shuni orqasidan paydo bo'lgan immunitet nega mustahkam emas-u? Suni vaksina yaratilgandan, vaksinasiya qilingandan keyingi immunitet mustahkam bo'lib chiqadi. Endi bu virusda shunday bo'lmadi. Umuman koronaviruslarda, grippda ham tabiiy virus juda ham stabil emas. Uni sabablari juda ham ko'p. Uni endi uni uchun biz hamma belgilarni qarab chiqishimiz kerak. Tabiat shunday yaratilgan. Masalan, siz herpes simplex bilan yoki sitomegalovirus bilan kasal bo'lsangiz, immunitet bir umrlik. Lekin koronavirus buni asosiy sababi DNK viruslarda hammasida mutatsiya yo'q hisobi. O'sha ming yillik virus bugungi virusi orasida juda ham kam farq bor. RNK genomik viruslarda mutatsiya nihoyatda kuchli, har oyi o'zgaradi. Bu birinchi sabab. Birinchi sabab. Masalan, siz asal o'tgan yil kasal bo'ldingiz, o'sha virusda mana shu endi bir men model qilmoqchiman, masalan deylik, uzumni bir olasiz, uzum bir shingili. O'sha uzumda 20 ta donasi bor. 20 ta. Agar shu virusni belogini shu uzumda shingiliga o'xshatsak, har 2 oyda, 3 oyda bitta donasi o'zgaradi. Keyin antitelar ishlab chiqilgan birinchi o'zimda o'sha donasiga 6 oydan keyin boshqa antitelar ishlab chiqish kerak. Agar virus o'sha virus yana kirsa, organizm biz tanimaymiz uni virusni. Shuning uchun organizm bilmaydi uni. Mana hozir aytayapman men 1,5 yildan keyin virus o'zgarib ketdi. Bizda o'sha ilgarigi virusga chiqarilgan antitelamiz ishlamayapti. Bu asosiy sabab bu. Bu sabab katta problemani keltirib chiqaryapti. Vaksina qilgan vaqtimizda ikkinchi masala. Vaksina qilgan vaqtimizda bitta belok, konsentratsiya qilingan belok organizmga kirilgandan keyin bu yaxshi javob olyapti. Titr juda ham yuqori. Virusni o'zi kirganda o'sha titr 100 marta past. Keyin vaksina qilingan vaqtida o'sha vaksina shu immunodominantli epitopni antitelaga tayyor qilib bildi, yasalgan. Bu ilgari bir gapirimizda aytuvdik, nanotexnologiya bo'yicha qilingan vaksina. O'sha vaksinalar shunday qilinganki, konformatsiyasi shu antitela ishlab chiqarishga qaratilgan. Bir yerda murakkab buni tushuntirish. Xullas, o'shaning uchun antitela vaksinaga organizm yaxshi javob beryapti. Shunda yana bitta savol keyin, nima uchun vaksina olish mumkin bo'lmagan kasalliklar ro'yxati balki Amerikada bordir. Bizda mana 5 ta 6 ta kasalliklar ro'yxatini bergan. Mana vrach sifatida mana spidni bergan mumkin emas deb. Lekin mana shu gembarri, autoimmun kasalliklar ko'p. Yaxshilab mana bu suhbatdan oldin rossiyskiy saytlarga ham kirsam, shuning uchun odamlarda, hattoki boshqa vrachlarda ham guman paydo bo'lyapti. Vaksina olish mumkin bo'lmagan kasalliklar ro'yxati bir 50 da oshishi kerak. Amerikada shu ro'yxat berilganmi vrachlarga? Mana Amerikada 50 dan ortiq emas. Amerikada endi shunday siyosat ketyaptiki, bu yerda agar shu vaksina qilganingizda sizda anafilaktik shok. Agar shu dostan endi boya aytdim, o'sha sizni medical nimangiz, recordingizga qaraydi bular. O'sha yerda aytadi, agar siz ilgari ham mana shu anafilaktik shok bo'yicha vaksinatsiya qilgan vaqtingizda bo'lgan bo'lsangiz, sizga aytadi. Mana siz anafilaktik shok bo'ladigan, mana shunday bo'lishi mumkin. Siz xohlaysizmi yo'qmi shuni? Siz o'zingiz hal qilasiz. Yo'q, endi xohlamayman, men rishni olmayman desangiz, vaksinatsiya qilmaysiz. Shunga o'xshagan kasalliklar, bir nechta kasalliklar bor, lekin ko'p emas, 50 ta emas. Endi buni bu yerda umumiy strategiya shunday. Organizmingiz agar ko'tarilsa, vaksina qilish kerak hammani. Organizmimiz ko'tara olmasa, GBS deydi, Guillain-Barré sindrom. Amerikada bu to'g'risida hech qanday narsa yo'q. Birinchidan, bu sindromning o'zi hamma vaksinalarga qaragan bor.
Keyin o ko'plab odamlarda ham bo'lishi mumkin. U katta patologiya hisoblanmayapti bu yerda. O'shaning uchun keyin uni periferalni siz bilasiz yaxshi. Sentral neyronlar bir narsa kasal bo'lganda ularni vastanayat qilish qiyin juda ham. Periferal neyronlarda vastanayat qilinyapti hozir. Bir necha oy ketishi mumkin, u vastanayat qilinadi. Endi yana bir marta o'sha asosiy strategiya har bir inson bilan individualni qarab ko'rish kerak uni. Masalan, Crohn disease bor. Yelojni kishish traktda chronic inflammation bo'ladi. Uni kuchli formasi bor. Bir nechta TNF alfa, interferon gamma, IL-2, IL-4 mana shu ular organizmda kasallik keltirib chiqaradi. Postoyanniy, значит, xronikiy yallig'lanish. Shunda mumkin emas, chunki agar kuchli formasi bo'lsa. Chunki vaksinatsiya qilgan vaqtingizda o'sha kuchayib ketishi mumkin. Masalan, og'ir formadagi artritlar, ularda ham xuddi shunday. Endi buni umumlashtirish qiyin. Buni har kezga, har insonning o'zini vaziyatiga qarab vrach uni aniqlash kerak. Endi immunodefitsit dediz. Amerikada spid kasalliklari bilan kasal bo'lganlarga vaksinatsiya qilinayapti. Chunki ularda immun tizimasi yaxshi ishlamaydi, ular dorida o'tiribdi. O'shaning uchun agar qilmasangiz, agar ularga COVID kelsa, agar ular vafot etishi mumkin. Shuning uchun ularga vaksinatsiya qilinayapti. Ular ham o'zlari hal qiladi. Mana sizga vaksinatsiya qilsak, yaxshi bo'lishi mumkin. 80%. Agar COVID bilan kasal bo'lsangiz, 50% o'lishingiz mumkin. Mana o'zingiz hal qiling. Shunday vaziyatda, demak, ko'pchiligi vaksinatsiya qilishga rozi bo'lyapti. Marhamat, kimlarda savol bor? Kimda savol bo'lsa beringlar. Mumkinmi? Bemalol. Assalomu alaykum Sharof boy. Assalomu alaykum Nurali aka, yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Sharof boy, bitta qiziq savolda. Mana Yevropada, Moskvada, Rossiyada aslida yangi valna boshlandi, ko'payib ketyapti. Endi masalan O'zbekistonni olib qaraydigan bo'lsak, hozir Xudoga shukr dars o'tyapmiz, borib kelyapmiz. Masalan Toshkentga borib keldim men bir 2 kun ilgari. Endi xuddi shu yerda immun tizimining buzilishi atvet o'z navbatida yeydigan ovqatimiz bilan qanday darajada bog'liq. Chunki katta shaharlarda gen modifikatsiyalangan ovqatlarga ovqatlarni ishlatish juda ko'payib ketdi-ku. Shu bilan bog'liq emasmi? Rahmat savol uchun. Demak, bu savol ham juda katta global savol. Buni ham hozir ko'pchilik mamlakatlarda ko'tarilyapti. Endi organizmni sog'lom tutish uchun albatta yeydigan ovqatlar bular juda ham muhim. Masalan, Amerikada buncha katta problema obesity deydi, semirib ketish. Bu narsaga asosiy sabab Amerikada arzon ovqatlar bor. Masalan, organik nimalardan qilingan arzon ovqatlar bor. Shu organiklardan qilinmagan, organiklardan qilingani qimmatroq. Endi kambag'al odamlar shu arzonroq ovqatlarni yeyishadi. Keyin organizmda semirish holati bo'ladi, semirib ketadi juda ham. Shu katta problema. Keyin shirin ovqatlar, mana Coca-Cola, Pepsi-Cola shunga o'xshaganlar, bular hammasida shakar juda ham ko'p. Bular odamni semirtirib yuboradi. Semirgandan keyin immun tizimi ishlamaydi. Bu nima qilsangiz ham ishlamaydi. U ko'p patologiya keltirib chiqaradi. Bu ham bir katta problema hozir fanda. Bundan keyin mana shu COVID kasalliklarining ko'pchiligi shu insonlarda bo'lyapti. Keyin vaksina ham bularda ishlamaydi, yordam bermaydi. Buncha katta problem. Endi genetik modifikatsiyalangan organizm deganda bu juda ham bu savolga bir xil umumlashtirib javob berib bo'lmaydi. Masalan, guruch. Yo'qmasa bug'doy. Bu yerda hech qanday risk yo'q. Butun Amerikada, Yevropada mashhur o'xshagan narsalarni iste'mol qilishadi. Bu yerda juda ko'p tekshirib ko'rildi. Organizmni immuniteti umuman hech bir bog'liq emas. Endi ko'pchilik mamlakatlarda o'shani qilmayapti. Ular bilmadim nima uchun. Men bu genetik modifikatsiyani guruch va bug'doy shunga o'xshagan narsalarga qarshi emasman. Lekin shakarga qarshiman.
Ma xaliba bo'lishini deb ko'p yesa, bu ham o'sha semizlikka olib keladi, immun sistemani buzadi. Umuman olganda, ovqatlanish masalasi juda ham muhim immunitetni funksiya qildirish uchun. Buni endi ko'p ovqat yeyish masalasi bor. Masalan, o'zimizda shunday narsalar bilan to'yga borasiz, 5-6 marta bir kunda har to'yga borib yeysiz, keyin semirib ketasiz, u ham mumkin. O toza yaxshi ovqat yesangiz ham semirasiz. Shirinligi ham semirtiradi. Xullas, umumiy qilib javob berganda, organizmni immun sistemasini yaxshi ishlash uchun kontrol qilib ovqatlanish kerak. Yaxshi ovqatni o'z vaqtida ko'p yemaslik kerak. Shunga o'xshagan narsalar, endi bu umumiy narsalar bilan. Rahmat. Xo'p, yana kimda savollar bor? Marhamat. Assalomu alaykum. Sharofni. Alim aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, sog'li yaxshim, charchamasdan. Rahmat. Bitta savolim bor edi. Tak. Mana 60 yoshdan keyin kasal bo'lgan odamlar, tak. I vaksinatsiya olgan odamlar. İkinci marta kasallikka chalinsa qay darajada o'tadi? 60 yoshdan yuqorilar vaksina olsa, yana 6 oy 1 yildan keyin immunitet pastga tushadi. O'sha mana hozir men ko'rsatdim Izrail datasi. Yil boshida vaksina olgan 65 dan yuqorilari yil boshida yilni o'rtasiga kirib yana kasal bo'lishdi. Demak, immunitet ularda ishlamayapti. Endi ularda asosiy xronik kasalliklarga kasal bo'lgan. Saqrin diabet, boshqa o'xshagan kasal. Endi mana hozir haqida shu haqida gapirdik. Demak, 65 dan yuqorisida xronik kasal bo'lsa, agar saqrin diabet bo'lsa yoki boshqa xronik kasalda immun tizimi yaxshi ishlamaydi, sen vaksinani o'zi ham yaxshi ishlamaydi. Endi hozir Amerikada shunday bo'lyaptiki, revaksinatsiya qilish kerak ularni. Men o'zim ham endi biz tengmiz sen bilan 63ga kiryapmiz. Men revaksina qildirdim, booster qildirdim men. Demak, shu yo'l bilan biz yashashimiz kerak endi. To mana shuni kontrolga olganimizcha. Endi menimcha kelgusi yildan boshlab annual kalendarni vaksinatsiya bo'ladi. Vaksinani o'zi ham o'zgarsa kerak. Menimcha mana shu deltadagi mutatsiyalarni qo'shib qilish kerak. Rahmat katta. Yana bitta savol mumkinmi? Darboy aka. Sharof Mavlonovich. Mana siz o'zingizda shu slaydlaringizda ko'rsatdingiz, Pfizerda, AstraZeneca, keyin Modernani vaksinalarni hammasini taqqoslab mana o'qiganingizda nimagadir Xitoy vaksinalarini shu taqqoslamadingiz. Qancha Xitoy ham masalan ancha-uncha vaksina chiqarib, o'zini shu xalqini mana qilib turibdi, ushlab turibdi. Nimaga siz Xitoy vaksinalarini shu ko'rib chiqmadingizda bular bilan birgalikda? To'g'ri, Xitoy vaksinalari o'sha ishlarga kiritilmagan. Endi agar ilmiy ishlarda hozir qiladigan bo'lsak, 80% ishlar asosan zapadni vaksinalarda bo'lyapti. Xitoyda vaksinalarda o'zida ko'p chiqaradi, zapadda endi uncha katta ishlar yo'q. Lekin shu zapadni men ularni qarab boryapman. Asosan mana O'zbekistonda Xitoy vaksinasiniki bir katta problema yo'q hozirgacha. 5-6 ta statya chiqdi. Bir katta bir problema chiqargani yo'q ular. Keyin yana bitta narsaki, o'sha S blok hamma vaksinalarda o'sha S blok. O'sha birinchi Uxandagi shtammniki. Sizlarda O'zbekistonda qilinadigani bu peptid. Hali receptor binding domenda qilingan peptid, dimer qilingan peptid. Bitta narsani men kuzatib turibman, kutib turibman. 3-chi fazani nimasi maqolasi chiqmayapti. Xitoyda ham, O'zbekistonda ham, boshqa mamlakatlarda ham. Bu hozir ularning gapiga qaraganda bir necha 100 million odam vaksina qilindi o'sha bilan. Keyin Xitoyda boyaga aytganimdek, ular juda detalni mana bilasizmi, shunday narsaki, ilmiy ish qilish nihoyatda og'ir. Xitoy endi rivojlangan deymiz, ularda ham oson emas ilmiy ish qilish. Mana shu vaksinalar hozir tekshirish ketyapti. Bitta vaksinani masalan tekshirish uchun 20 ta odam olsangiz, o'shanga siz 4 ta 5 ta odam laboratoriyada ajratishingiz kerak. O'shanga millionlab pul kerak uni qilish uchun. Uni ilmiy tomoni nihoyatda qiyin uni analiz qilish uchun. Shuning uchun bu bir katta bir ko'p ishlarni men ko'rganim yo'q Xitoy vaksinasi. O'shaning uchun men kirganim yo'q bugungi prezentatsiyada. Siz qaysi vaksina bilan bu vaksinatsiya qilingansiz? Men Pfizer olganman. 3-chi marta oldim yaqinda.
Endi hozir qarasangiz, hozir Moderna, Pfizer eng yaxshi vaksinalar. Ona men slaydda ham ko'rsatdim. Amerikada 3 ta vaksina qilindi. Moderna, Pfizer, Johnson & Johnson. Nima Johnson & Johnson nimasi himoyasi tushib ketdi pastga. 10% atrofida bo'lib qoldi, lekin o'limi yomon emas. Bir 60-70%. Shuning uchun aytayapman, Johnson & Johnsonni menimcha kelgusi yilda o'zgartiradi yo yo olishlari ham mumkin. Biz shunday deb gapiryapmiz hozir bilar. Pfizer and Moderna yaxshi, lekin mana shu yaxshi vaksinalar ishlamaydi 1-2 yildan keyin. Chunki mutatsiya bo'lyapti. Virus o'zgargandan keyin bular ham ishlamaydi, qaytadan qilinadi. O'sha platformada, o'sha mRNA bo'yicha qilinadi. Bu mana grippdan misol qilganimizda, mana gripp har yili yangi vaksina keladi. Har yili mana shu yil ham 4 valentli yaxshi vaksina keldi. Chunki gripp mutatsiya bo'lganda o'zgaryapti u ham. O'sha belgi proteini o'zgarib kelyapti. Agar yangi vaksina qilmasangiz, bir 10% 20% odam juda kuchli kasal bo'ladi. O'lim ham ko'payib ketishi mumkin. Bu prinsip koronavirusda ham, SARS'da ham xuddi o'sha. Oxir oqibat shunday bo'ladiki, har yili yangi vaksina qilish kerak va kalendarni vaksinatsiya qilish kerak bo'ladi. Rahmat. Adiba Rahimova so'rabdi. Assalomu alaykum. COVID bilan kasallangandan so'ng qancha vaqtdan keyin grippga qarshi emlansa bo'ladi deb. COVIDdan tuzalib ketish kerak. COVID simptomlari ham, viruslari ham qolmaslik kerak. Toza tuzalib ketgandan keyin mumkin. Endi 2 oy ketadimi, 3 oy ketadimi shunday qilish kerak. Shunday degan nimalar rekomendatsiyalar bor. Vozda qarasangiz, vozda ham CDC ham ko'rsatdi buni. Biz ham mana shuni qildik shu yil. Shu savollar berdi hamcha ko'p bo'ldi. Biz ham konsultatsiya uchun o'tiramiz universitetda, odamlar telefon qilishadi, chiqishadi. Agar kasal bo'lganingizda, agar umuman kasal bo'lgan vaqtida hech qaysi vaksina mumkin emas. Sizda agar simptomlar bo'lsa va boshqa narsalar bo'lsa, umumiy qoida shunday. Ilgari shunday narsa bor ediki, epidemiya bo'lgan vaqtida, pandemiya bo'lgan vaqtida ham vaksinatsiya mumkin emas degan bor edi 60-70 yillar. Lekin hozirga kelib o'sha qoida o'zgardi. Chunki pandemiya bo'lgan vaqtida vaksinatsiya qilmasangiz, u pandemiya ko'tarilib kuchayib ketyapti. Rahmat. Nurali aka, sizning savolingiz bor edi chamamda. Rahmat. Bo'lmasa hamma qatnashchilarga sizga ham rahmat tashrif qilganingiz uchun Zarboy aka. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Yana bir marta bayram bilan tabriklaymiz. Rahmat. Sizlarga ham rahmat hammaga.